Gapirsangiz chi, nima bo'ldi? O'g'rilar ketishdi. Hamma narsamiz olib chiqib ketishdi. Oyim. Oyingiz qayerda? Oyim ishga ketgandi. Telefoningizni berib turing. Olmaliq shahar ichki ishlar bo'limi eshitdim. Yordam beringlar, uyimga o'g'ri tushdi. Manzilingiz Olmaliq soy ko'chasi 182-uy. Yetib olishadi. Tezkor tergov guruhi navbatchilik qismiga yig'ilamiz. Sizga hech narsa qilmayaptimi? Oyoq qo'llarim baylab qo'yibdi-da. Esizgina. Uyda hech kim yo'q ekanmi? Yo'q ekanda bitta qizim boshqa. Jabr bo'pti-da, jabr bo'pti. Bolalarim yoshligida ham qiyin-qiyin ota-onaga qiyin. Nima narsa mo'mar ketgan, ey xudo. Siz qayerda yuribsiz? Men ishga ketgandim. Kunduzda qizim uxlab yotgan bo'lgan uyda. Qizingiz qayerda? Qizim tepada xonasida. Chiqib gapirsak bo'ladimi? Albatta. Jinoyatchilar uydan qo'lga olingan narsa borki, barchasini o'g'irlab ketishgan. Telefon, kompyuter, qimmatbaho buyumlar. Eng achinarlisi ularning ichida 16 yoshli qizning nomusi ham bor. Qizning nomusi. Nomusi. Demas, kuppa kunduz kuni jinoyatchilar o'zganing xonadoniga kirib borgan va u yerdagi narsalarni olib ketgan. Nahotki ulardan biror bir iz qolmagan bo'lsa. Bo'lishi mumkin emas, har bir jinoyatning ortidan albatta bir belgi qoladi. Faqatgina u belgini topa olishdagan.
Hozircha ularni ko'rgan yagona inson bu jabrlanuvchi Munisaning o'zi. Munisa, siz onangiz yonida ko'rsatma berasiz, shoshilmasdan, qo'rqmay, xotirjamlik bilan ko'rsatma berasiz. Xo'p, mana bitta hamma xodimlar kelgan. Şurada bize hani davet kumaracılarımız var. Ne mi oldu o zaman? Ben cayımda yokken dedim. Korkup üzüldüm yoktum. Ki bana pul kattı. Dilerle kattı dedi. Ben bölümüyle koyuyorum ya dedim. Koyuyorum ya dedim. Ular bu xonadonga ataylab qizning nomusiga tegish uchun kirishganmi yoki o'g'irlik qilish maqsadida? Qaysi maqsadda kirishidan qat'iy nazar, har ikki ishni ham qilishgan. Keyin esa suvga tushgan toshdek g'oyib bo'lishgan. E'tiborni avvalo o'g'irlar o'margan narsalarga qaratishimiz kerak. Ular orasida uy egalarining 3ta telefoni ham bor. Agarda ular yoqib ishlatilsa, jinoyatchilarning topish imkoni juda ham oson kechadi. Lekin afsuski, hali hanuz telefonlar yoqilmagan. Ular haqida biror nima esingizda qoldimi? Yo'q, ikkalasi ham niqob deydi. Balki o'zaro gaplashganda ismini aytishganlar. Gaplashdi, lekin ismlarini aytishmadi. Ovozlaridan taxminan necha yosh atrofidagi yigitni tasavvur qildingiz? Adashmasam 20-21 yoshlardagi yosh bola edi. Eslay olasizmi, ular qanaqa kiyimda edi? Ikkalasi ham qora kiyimda edi. Qo'llarida qo'lqoplari bor edi. Qanaqa qo'lqoplari? Dorixonada sotiladigan rezina qo'lqop. Tushunarli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu sigara edi aka. Tergov jarayonida har bir omil jinoyatni ochishda kalit vazifasini o'tashi mumkin. Ayniqsa, jinoyatchilar o'zidan keyin iz qoldirmay ketgan vaziyatda hech bir detalni chetga surib bo'lmaydi. Jabrlanuvchining aytishicha, jinoyatchilar qo'llariga tibbiyot qo'lqobini kiyishgan. Bunday qo'lqoblar esa faqatgina mana shunday dorixonalarda sotiladi. Yaxshiki, hozirgi kunda barcha dorixonalarda kuzatuv kameralari bor. Bizning hozirgi vazifamiz voqea joyi yaqinidagi dorixonalarda o'rnatilgan barcha kuzatuv kameralari yozib olgan tasvirlarni ko'zdan kechirish. Bunda avvalo ertalab va undan bir kun oldingi tasvirlarni ko'zdan kechiramiz hamda 20 yosh atrofidagi shubhali tuyulgan kishilarni so'roqqa jalb etamiz. Jinoyat sodir bo'lgan xonadon mahallaning qoq o'rtasida, odamlar gavjum joyda joylashgan. Unga kupa kunduzi o'g'irlikka kirishga, bir norasida qizning nomusini toptashga duch kelgan odamning ham yuragi dov bermaydi. Demakki, ular uyni juda yaxshi bilishgan. Unda kimlar yashashi, qay mahal kimlar bo'lmasligigacha obdon kuzatishgan. Qoldirilgan izlarga ko'ra, ularning biri devordan oshib o'tgan va eshikni ochgan. Bu telefonlardan bittasi Matonat opaga, ikkinchisi esa Munisaga tegishli. Ha, bu o'sha yo'qolgan telefonlar. Eng qizig'i, bu telefonlarning bittasi Xorazmdan, ikkinchisi esa Sirdaryodan topilgan.
O'g'rilar bu telefonlarni Toshkent shahriga olib borib, u yerda o'tar narxiga sotib yuborishgan. Kiring. Assalomu alaykum. Chaqirtiribsiz? Alaykum assalom, keling o'tiring. Ismingiz Sardor edi, adashmasam. Nima ish qilasiz? Yangiobod bozorida telefon sotaman. Mana shu telefonlarni sizga kim sotgandi? Men ko'rsam. Adashmasam, ismim Rafat degandi. Taxminan yoshini aytib bera olasizmi? Yoshimi? Aha. Chamasi 20-25 yoshlar atrofida. Agar biz sizga ularni ko'rsatsak, yuz ko'rinishlari sizda bormi? Ayta olasizmi bizga? Aytib berishim mumkin, tansam kerak. Tashqariga chiqib turasizmi, sizni keyinroq chaqiramiz. Jinoyatning ochilishiga bir qadam qoldi. Ungacha e'tiboringizni bir tasvirga qaratsam. Bu voqea joyi yaqinidagi dorixonalardan birining kuzatuv kamerasiga tushib qolgan video. Bizda atrofdagi dorixonalar yozib olgan va jabrlanuvchi Munisa qolaversa telefonlarni sotib olgan shaxs tasvirlanayotgan video bor. Biz ana shu videoda jam bo'lgan 6 ta shaxsni so'roqqa chaqirganmiz. Ulardan qaysi biri biz izlagan odam? Buni hozir aniqlab olamiz. Uyi ko'ynayda soqoli bor bolaga. Rahmat sizga. Sog'ini chacha. Mana kalavaning asosiy uchi topildi. Galdagi vazifa jinoyatning ochiq tafsilotlari va bu ishga yana kimlar bosh qo'shganligini aniqlash. Avval ham bosqinchilik bilan sudlanib qamalib chiqqan ekansiz. Ha, qamalganman. Tushunarli. Xo'sh. Sheriklaringiz kimlar edi? Menga qarang. Jinoyatni qanchalik yashirsangiz, o'zingizga shuncha zarar bo'ladi. Shuning uchun hammasini ochiq-oydin gapirib beraveray. Necha kishilaring? 3 kishi edik. Ular kimlar? Ular o'rtoqlarim Jasur bilan Sodiq. Gumonlanuvchilar qo'lga olindi. Ular bir qizning taqdirini o'zgartirib yuborishgacha bo'lgan mudhish jinoyatni quyidagicha olib borishgan. Avval ham bosqinchilik, o'g'irlik tufayli qamalgandim. Lekin muddatdan oldin ozodlikka chiqdim. Ancha vaqt bekor yurdim. Yana o'sha oson pul topgim keldi. Lekin bunday ishni bir o'zim amalga oshira olmasdim. Shunda o'zimga sherik qidira boshladim. Hech kim sezmaydi. Xonadonda hech kim yo'q. Qo'lga tushib qolsa-chi? Ey, qanaqa quyon yuraksan? Men senga aytyapman-ku, uyda hech kim yo'q. Nima bizga bitta bola kerak bo'ladi? Bor, bor, hozir men senga chaqiraman uni. Keldingmi? Ker 12-chi xonaga. Sog'ligin yaxshimi? Ye, ukamiz ham shotda. Nima gaplar? Bitta xonadonni kuzatib yuribmiz. Sizga sherik kerak. Soppasidan yaxshi. Nimaki qo'lga tushsa, tushga bo'lamiz. Agar bo'ladigan ish bo'lsa, bo'z. Rifat keldi. Uni oldindan taniyman. Lekin oldagi Jasur tanimasdim. O'g'irlik qilaylik dedi. Rozi bo'ldim. Keyin aptekaga bordim. 3 ta peshatki sotib oldim. Uydan har ehtimolga qarshi arqon ham soldim. Ertasiga ertalab o'rtoqlarim bilan yig'ildik. Olib bordim. Ko'chada hech kim yo'q edi. Uyda kimdir bo'lsa-chi? Bo'lmaydi, bir haftadan beri kuzataman. Uyda hech kim yo'q. Tekshirib ko'rish kerak baribir. Bo'lmasa sen
Bor, qarab ko'rchi, agar u bugun bo'lsa, ketamiz. Hammamiz duch kelgan xonaga kirib ketdik. Qo'lga ilingan narsani ola boshladik. Men mehmonxonadan bir ikki narsa olib, boshqa xonaga o'tdim. Kirsam, u yerda bir qiz uxlayotgan ekan. Qo'rqib ketdim. Keyin Rifatni chaqirdim. Kirgan vaqtimizda qiz uyg'onib ketdi. Avvaliga juda qo'rqdim. Bizni ko'rib qoldi. Endi aytib beradi deb o'yladim. O'ldirish fikri ham keldi. Keyin niqobimiz bor-ku deb shunchaki uydagi pullarni qayda turganini undan bilib olmoqchi edik. Oshxonadan pichoq oldim. Sumkamdagi arqonni kesib, uni qo'l oyog'ini boyladik. Bo'g'ziga pichoq tirab, rosa qo'rqitdik. U qo'rqqanidan jimib qoldi. Boshida bunday fikr yo'q edi, lekin qizning qo'rqib jimib yotgani, oldimda tipirchilagani meni hissimni oshirdi. Uning oyoq qo'lini bog'layotganimda u yer bu yerga qo'lim tegib ketdi. Menga yoqdi. Keyin o'zimni boshqara olmay qoldim. Ular chiqib kelganda it quvlaganda o'pkasi og'ziga kelib qolgandi. Qo'rqishyapti deb o'yladim. Yo'lda hamma olgan narsalarini ko'rsata boshladi. Pul, telefon, noutbuk, taqinchoqlar, yana mayda-chuyda narsalar bor edi. Keyin ichkarida bir qiz borligini uni oyoq qo'llarini bog'lab tashlashganini aytishdi. Pullarni bo'lib oldik. Qolgan narsalarini sotgach, pulini qilib beraman deb Rifat olib ketdi. Telefonlarni Yangiobodga olib borib sotib yubordim. Qolgan narsalarni ertasiga sotaman degan edim. Kecha ertalab militsiya xodimlari meni bu yoqqa olib kelishdi. Jinoyatchilar qo'lga olindi. Ularga jazo ham tayinlandi. O'g'irlangan qimmatbaho buyumlar o'z egalariga qaytarib berildi. Ammo hali hayotdan umidlari ko'p. Beg'ubor qizaloqning nomusini qaytarib bo'larmikan?